Salaf solihlarimizdan Imom Malik rahmatullohi alayhi o'zlarining Muwatta kitoblarida Jabir radhiyallohu anhudan bir rivoyat keltiradilar. U kishi aytadilarki, bir kuni Umar radhiyallohu anhu bozordan qaytib kelayotganimda qo'limdagi narsani ko'rib, "Nima bu? Nima sotib olding?" deb aytdilar. Men aytdimki, "Amirul mu'minin, bir go'sht yegim kelib go'sht sotib olgandim." U kishi menga qarab, "Ava kullama ishtahayta ishtarayta ya Jabir. Sen har narsani istaganingda sotib olaverasanmi?" dedilar. "Bu oyatdan hech qo'rquving yo'qmi sani?" deb shu oyatni o'qidilar. أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون. Sizlar huzur halovatinglarni hayoti dunyoni o'zidayoq ketkazib bo'ldinglar. Ularning mazasini tortdinglar, undan foydalanib bo'ldinglar. Endi xorlik azobi bilan jazolanasizlar degan oyatni o'qib eslatdilar. Insonning nafsini chegarasi yo'q. Nafsimiz istagan sari agar beraveradigan bo'lsak, istaklarini berish bilan ovora bo'lib qoladigan bo'lsak, oxiratimiz uchun qachon amal qilamiz?